37 chiqsin. 37 chiqsin. Suv olib kelishga bormoqchi edim. Ey. Nima bo'ldi? Bormabman. Esdan chiqibdimi? Xudo shunday aytsin. Eslatasiz. Yana lopatkani. Yo'q, uyga tosh kerak. Ha, tosh. Tosh kerak edi. Mazza suv olib kelib, qo'l olishga ketaman. Qor qayda bor? Ketar. Yo'q, ko'mir. Ana sendan ko'p ko'mir topganman. Sandiqlarda to'lib yotibdi. Ya to'lib yotmagan. Shunday turibdi-da. Yo'q. 1,5 yuragim qolibdi. Yo'q. Qorning Ko'ryapsan? ochiq. Ha. Aa, qorga tiqilib qolyapman. Aa! Qorni qaydan topding? Uyimiz oldida bor desa. Hey, uyimiz mana qorlar. Uyimiz zo'r kulgi qilib yasabman. Tentak uyga o'xshab ketdi. Yaxshi uy yasayman o'zi. Qornim ochiqib narsa ye deb tashlabdi. Narsa yeyman men. Ko'mirni yosh ko'raman. Tentak, manida nima turibdi mana u? Yo'q. Yo'qotma, menga kerak. Boshqa joyga qo'yaman. Qayerga qo'yaman? Mayga qo'yaman. Lopatka yasayman endi men. Lopatka bambulikka. Ha bolalar, 37-qismi ham tugadi bo'pti.